O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining yangilanishi, unga o'zgartirishlar kiritish bugungi kun davr talabi bo'lib qoldi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan ishlab chiqilgan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasidagi 100 ta vazifa va maqsadlar aynan inson qadri uchun va inson manfaati uchun ishlab chiqilgan deb bilamiz. Va mana shu yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasidagi vazifalarning bajarilishi aynan O'zbekiston konstitutsiyasiga o'zgartirishlar kiritishda natija deb bilamiz. Yana shuni aytib o'tishimiz joizki, mana shu O'zbekiston konstitutsiyasining yangilanishi, unga o'zgartirishlar kiritilishining muhokamasi aynan umumxalq muhokamasiga qo'yilganligi, xalqning fikri va ularning takliflarining inobatga olinayotganligi bu ham inson qadrining ulug'lanishining bir ko'rinishi deb bilamiz. Barcha sohalarda, ijtimoiy soha deysizmi? Qishloq xo'jaligi sohasi deysizmi? Iqtisodiy barcha sohalar, nuroniylarning, xotin-qizlar deysizmi? Boringki, yoshlarning fikrlari va takliflarining inobatga olinishi ham aynan insonning huquqlarining, erkinliklarining va ularning mana shu turmush tarzining yaxshilanishining inobatga olinayotganligi deb bilamiz. Hozirgi kun fuqarolari o'zlarining huquqlarini yaxshi bilishadi. Ular mana shu jarayonga juda ham faol qatnashmoqda. Agar hurmatli prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlar o'z natijasini bermaganida edi, mana shu insonlarimiz, fuqarolarimiz bugungi kundagi huquqlarini bilish darajasiga yetib kelmagan bo'lar edilar. Ular mana shunday siyosiy jarayonlarda faol qatnashmagan bo'lar edilar deb o'ylayman. Va yana bugungi kunimiz uchun eng kerakli bo'lgan narsa bu el yurtning tinchligidir. Mana shu el yurtning tinchligini hisobga olib, ularning manfaatlarini hisobga olib, yangi O'zbekistonning yangi konstitutsiyasi yangilanmoqda va unga o'zgartirishlar kiritilmoqda. Va mana shu yangilanishda, o'zgartirishlar kiritilishda aynan xalqning taklif va fikrlari inobatga olinmoqda. Demak, yurtimizda xalq fikri, uning manfaati ko'zlangan ekan, inson qadri ulug'lanayotgan ekan, demak, bizning yurtimizda inson aziz va uning qadri balanddir. Va har bir fuqaro, O'zbekistonda, Qoraqalpog'istonda yashayotgan har bir fuqaro ertangi kunimizga tayyor bo'lgan konstitutsiyamizni mening konstitutsiyam deb bemalol ayta oladi. Chunki mana shu konstitutsiya uning huquqlarining asosi hisoblanadi.